Ajir qora sedana sotuvchilari jarimaga tortildi. Bu to'g'risida Raqobat qo'mitasi xabar berdi. Juda ham ko'p blogerlar ajir qora sedanani davolovchi xususiyatga ega deb reklama qilgan, lekin Raqobat qo'mitasi o'tkazgan tekshiruvda ajir qora sedanasi davolovchi xususiyatga ega emasligi aniqlangan. U biologik faol qo'shimcha hisoblanadi, BAT. U davolovchi xususiyatga ega emas. Lekin juda ham ko'p mashhur blogerlar uni kasalliklarni davolashda ham foydalansa bo'ladi deb reklama qilishgan. Har xil tekshirilmagan, reklama qilingan dori-darmonlarni, shunaqa biologik qo'shimchalarni sotib olmanglar, pulinglarga kuyib qolasizlar. Doim shifokor bilan maslahatlashib, u tavsiya qilgan dorilarni olinglar. Blogerlar tavsiya qilgan, reklama qilgan dorilarni olishda ehtiyot bo'linglar. Ko'p holatlarda pulinglarga, sog'liqlaringga tushib qolasizlar. Salomat bo'linglar. Bu haqida ko'proq odamlar xabar topishi uchun videoga like bosing, yaqinlaringizga ulashib qo'ying. Shunda qolganlar ham puliga kuyib, sog'ligini yo'qotmasin.